Assalomu alaykum akalar, ukalar. Andijon viloyati Marhamat tumanidan qo'yapmiz bu videoni. Like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, ko'proq odam ko'rish uchun akalar like bosib, ozgina qo'llab-quvvatlab turinglar. Kanalimiz yangi, rivojlanishiga ozgina hissalaring qo'shilib qoladi. 5 yosh sigirimiz bor bugungi akalar. Xo'p, bo'g'ozidan boshlaymiz. 25,5 million so'mga qisqacha qilib o'tib ketamiz akalar. Like bosib tursanglar bo'ldi. Qisqacha qilib narx-navolar bilan tanishtirib o'tib ketaman. Ikkinchi qoringa bo'g'oz akalar 8 oylikdan o'tgan. 15 kunda tug'adi xudo xolasa. Puli 25,5 million so'm kam bor. 5-6 litr suti bor akalar, bolasi xonajin. 3-chi bolasi 8 kurak bosmagan. 25 million so'm kam bor. Bo'ylari 1.20. Bunisini bo'yi akalar 1.20, buniki ham bo'yi. 5-6 litr suti bor. Bolasi xonajin mana. Bola xonajin. Bunisini puli 24 million 500 ming so'mga ozgina xayriga o'tib dastavka qilib beraman, telefon qilaverasizlar. Yeb ichishiga, sog'ligi, yuvoshligi garantiyasi bor. Endi shved xonajinimiz bor akalar. Shved xonajinimiz gumon bunisi qochgan qochmaganligi aniq emas. 18,5 million so'mga kamini ham dastavkasini ham qilib beramiz. Endi suti bor bo'g'ozimiz bor bitta. Suti bor bo'g'oz so'raganlarga 20 million 500 ming so'mga kamini qilib beramiz. Ozgina, kami ozroq lekin. Yaqin qilib aytdim akalar, 20 million 500 ming so'm. 4 oylik bo'g'oz, 5 litr suti bor. Aloqaga chiqaverasiz ekranda nomerga. Videoni mana shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, like bosib, obuna bo'lmagan aka-ukalar obuna bo'lib olinglar. Постоянный videolarni qo'yamiz, kanal o'zimizniki akalar, sotib qochib ketish bo'lmaydi. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.